katta natijalar kichik harakatlardan boshlanadi assalomu alaykum amaliy buxgalteriya darslarimizni davom ettiramiz bugun sizlar bilan oylik hisobotlarini to'ldirib topshirishni ko'rib chiqamiz demak boshladik o'tgan darslarimizda sizlarga may soliq sayti bo'yicha ma'lumotlarni berib tanishtirgan edim demak oylik hisobotlarimizni may soliq saytidan qanday jo'natish kerakligini ko'rib chiqamiz oylik mavzusini o'tganimizda soliq agenti ya'ni korxona soliq to'lovchi ya'ni xodimimiz bu jismoniy shaxs şahs. jismoniy shaxsni naloglarini to'lab uni hisobotlarini topshirish bu korxonani zimmasida bo'ladi demak korxona u soliq to'lovchini ishlatganligi uchun hisobotlarni o'z vaqtida taqdim etish kerak bu soliq hisobotlari bo'ladi endi biz saytda saytimizda may soliq saytimizda yuridik shaxslarni hisobotlarini yuborish bo'limiga kiramiz aprel oyi uchun hisobotlarni to'ldirmoqchimiz elektron shakldagi hisobotlar mana bizda soliq hisobotlarini ro'yxati ochildi qo'shilgan qiymat solig'i aylanmadan soliq mol mulk solig'i yer solig'i bularni barchasi soliq hisobotlari bo'ladi bizga mana jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i hisoboti kerak hisobotni tanlaymiz yacheykamiz ochildi ya'ni hisobotimiz ochildi bu jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i va ijtimoiy soliqning hisob kitobi soliq turini tanlashimiz kerak mana 46 kod bilan jismoniy shaxslar daromad solig'i ya'ni подоходный nalog. hisobot turi buni hisobot deyishimiz kerak agar siz oldingi oylarning hisobotlarini to'g'irlamoqchi bo'lsangiz qayta hisobot turini tanlaysiz biz hozir yangi hisobotni jo'natmoqchimiz shuning uchun biz hisobotni tanladik yil ikki ming yigirma ikkinchi yil davrimiz biz aprel oyi uchun hisobot topshirmoqchimiz demak aprel oyini tanlaymiz aprel oyini hisobotini may oyida jo'natishimiz kerak ya'ni o'ttiz birinchi oy oxiriga ya'ni aprelmi martmi oyni oxiriga oylik ish haqilari hisoblanadi o'n beshinchi maygacha biz soliq hisobotlarini topshirib soliq hisobotlari topshirilgandan so'ng naloglarimizni o'z vaqtida to'lashimiz kerak aprel oyini hisobotini topshirmoqdamiz hisobot davrida ishlovchilarning o'rtacha soni bu korxonamizda bitta xodim ishlaydi ya'ni korxonamiz yangi ochilgan bo'lganligi uchun hozircha bu korxonamizda bitta xodimni ishlatmoqdamiz qaranglar hisobotni taqdim etish muddati degan joyda mana 16 may qilib ko'rsatilgan ya'ni 15 may dam olish kuniga to'g'ri kelib qolsa 16 may bu hisobotimizni topshirishni eng oxirgi kuni endi pastga hisobotga tushdik ijtimoiy soliq bo'yicha bizda baza ya'ni okladlarimiz hisoblagan oylik ish haqlarimiz bo'yicha ma'lumotlarni kiritishimiz kerak nol o'n birinchi satrda mehnatga haq to'lash bilan bog'liq daromadlar bizni daromadimiz 1 million bo'lsin 1 million so'mni kiritamiz bu 01-10 satrga kiritdik ya'ni shu davrda davr deganda qaysi oy uchun biz hisobot topshirmoqdamiz biz aprel oyi uchun hisobot topshirmoqdamiz shuning uchun hisobot davri bu aprel bo'lib belgilanadi endi buyerda nol o'n birinchi satrda jami hisob kitoblarimiz bo'lish kerak aprelgacha qancha pul hisoblangan ya'ni qancha oylik начисления bo'lgan yanvarda 1 million fevralda 1 million hamda mart oyida 1 million bo'lgan bo'lsa 3 million to'g'rimi 3 millionga apreldagi 1 million so'm qo'shilib 4 million qilib yozilishi kerak ya'ni hisoblab borish metodi bo'yicha начислеniя metodi bo'yicha bu oldingi oylarga qo'shilib boradi qo'shilib o'sib boruvchi tartibda hisoblanadi endi oylik ish haqlarini kiritib oldik agar sizlar yacheykalarni o'z vaqtida to'ldirmasanglar xuddi shunaqa ошибка bo'lib chiqadi ya'ni sariq yacheykalarni biz to'ldirmaymiz faqat yashil yacheykalarga sonlarimizni hisobotlarimizni to'ldirish uchun ma'lumotlarimizni kiritish mumkin bizda kichik biznes va tadbirkorlikda ijtimoiy soliq ham daromad solig'i ham o'n ikki foiz qilib belgilangan ijtimoiy soliqga o'n ikki raqamini qo'ydik jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'iga ham o'n ikki raqamini qo'yishimiz kerak mana o'n ikki raqamini qo'ydik demak 4 million so'mdan 12 foiz sifatida 480 ming so'm nalog hisoblangan bu faqat aprel oyi uchun emas bu yanvardan boshlab aprelgacha bo'lgan muddatdagi oylik hisobotimizning naloglari hisoblanadi bu yacheykamizda jamg'arib boriladigan pensiya badallarini summalarini yozishimiz kerak ya'ni biz oldingi darslarimizda aytib o'tganimizdek xalq bankiga inps bo'yicha 0.1 foiz ish haqqidan hisoblab o'tkaziladi 0.1 foiz deganda 4 millionni nol foizi bizda to'rt ming so'm bo'ladi to'rt ming so'mni kiritsak bu yerda hozir davlatga to'laydigan daromad solig'imizning summasi o'zgaradi mana mana o'zgardi demak biz o'n ikki foiz ijtimoiy soliq to'rt yuz sakson ming to'lagan bo'lishimiz kerak daromad solig'imiz esa to'rt yuz yetmish olti ming to'langan bo'lishi kerak to'rt ming so'm biz xalq bankiga o'tkazganmiz hisobotni ko'rinishini shakllantirib oldik endi bu hisobotni jo'natishimiz hali vaqtli chunki biz fayllarni tog'illab, saxranit qilib jo'natmadik bizda excel fayl bo'lishi kerak mana xuddi shu ko'rinishda excel faylini qo'shib jo'natishimiz kerak bu excel faylda nimalar ko'rsatilgan biz saytda may soliq saytida faqat summalarni kiritishimiz mumkin ya'ni oylik ish haqlarimiz nech e pul bo'lganini ya'ni daromad jismoniy shaxslarning daromadlari necha e pul bo'layotganini ko'rsatishimiz mumkin lekin uni ro'yxat bo'yicha familiyalarini ko'rsatgan holda bu yerda aks ettira olmaymiz biz alohida excel fayl orqali familiyalarini va lavozimlarini har bitta xodim uchun qancha ish haqqi hisoblanayotganini Excel faylida ko'rsatishimiz kerak bu xodimimiz mana familiya ismlari kiritilgan direktor bo'lib ishlaydilar innlari jismoniy shaxslarni jamg'arib boriladigan pensiya hisob raqamlari hamda ishlovchining hisobotlari bo'yicha har bitta yacheykani ko'rsatib to'ldirib chiqishimiz kerak hisobot davrida xodimning holati ya'ni bu yerga bir yoki ikki raqamini qo'yishimiz zarur agar xodimimiz ishlayotgan bo'lsa bir raqamini agar xodimimiz mehnat shartnomasi asosida ya'ni qurilish uh, korxonalari bo'lishi mumkin bu yollanma ishchi bo'lishi mumkin yoki faqatgina bir oyga biz bilan shartnoma tuzgan holda shu ishni bajarish maqsadida bir oygina ishlagan bo'lsa demak biz bu yerga ikki raqamini qo'ygan bo'lardik bu ishchimiz asosiy ishda işte ishlab kelayotganliklari uchun mehnat shartnomasi bo'yicha ishlayotganliklari uchun biz bir raqamini qo'ydik endi shartnoma bo'yicha deganda mehnat shartnomasimi ya'ni asosiy ish joymi yoki o'rindoshlik asosidami shunga qarab ham biz raqamlarni o'zgartirishimiz mumkin demak bu asosiy ish joyi bo'lganligi uchun bir raqamini qo'ydik ish vaqti ish vaqti sifatida agar bu xodimimiz yarim stavka ishlayotgan bo'lsa nol besh to'rtdan bir ya'ni 0,25 yigirma besh stavka ishlanadigan bo'lsa nol yigirma besh to'liq stavkada ishlanadigan bo'lsa bir raqamini qo'yamiz ish orna. bu yerda doimiy ishlovchilar yoki joriy yilda yangi ish xodimi yangi ochilgan bo'lsa bu raqamlarni ham o'z vaqtida qo'yishimiz kerak agar mavsumiy bo'lsa to'rt yangi ochilgan ish o'rni bo'lsa 3, 1 bo'lsa har doim bu xodim ishlab kelayotgan bo'ladi demak 1 raqamini qo'ydik endi qolgan yacheykalarni to'ldiramiz hisobot davrida hisoblangan ish haqqi mehnatga haq to'lash tarzdagi daromadlar ya'ni xodimni akladi biz boy aytganimizdek bu xodimimizni aprel oyidagi daromadi 1 million so'm qilib belgilangan bu yerga 1 millionni kiritamiz jami hisoblangan mehnatga haq to'lash daro, tarzdagi daromadlarga 4 millionni kiritamiz undan tashqari biz boya ko'rsatganimizdek nalогlarimizni ya'ni soliqlarimizni ko'rsatishimiz kerak 120 yuz ming bizda daromad solig'ini hamda shu davr mobaynida ya'ni yanvardan aprelgacha bo'lgan muddatdagi to'rt yuz sakson ming mana bu yerda qo'yganimiz to'rt yuz sakson ming jami yanvar fevral mart hamda aprel oyidagi bir yuz yigirma ming so'mdan to'rtga ko'paytirgan holda to'rt yuz sakson mingni aks ettirganmiz endi excel faylini kiritib to'ldirib olganimizdan keyin bir sidira tekshirib oldik hamda buni bu hisobotni endi topshirmoqchimiz topshirganimizda nima ko'rsatkichlarni inobatga olamiz faylni tanlaymiz ya'ni bu fayl qayerda joylashganini ko'rsatishimiz kerak demak faylimizni tanlab olishimiz kerak Rabochiy stolda mana tanlab oldik fayl biriktirildi endi jo'natish tugmasini bosamiz jo'natish tugmasini bosgandan keyin bu hisobotimiz o'z vaqtida jo'natiladi jo'natish tugmasini bosganimizdan so'ng bizda mana bunday ko'rinish aks etadi ya'ni bu hisobotimiz jo'natilgan soatlari bilan birga qabul qilingan o'z vaqtida bo'lib chiqadi agar siz hisobotlarni o'z vaqtida topshirmasangiz qabul qilingan lekin kechiktirilgan bo'lib holati ko'rinib turadi jismoniy shaxslarni daromad solig'i bo'yicha hisobotlarni o'z vaqtida topshirishimiz kerak aynan may soliq sayti orqali demak bugungi darslarimiz o'z nihoyasiga yetdi keyingi darslarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling